Yana bir katta muammo o'zimizda Samarqand viloyati Pastdarg'om tumanida aholi vakillari mutasaddilarga qarab muammolar bor emas, yetarlicha juda ko'p deyishyapti. Kichik hududda katta muammolar bor. Hattoki yo'llarning ta'mir talabligi dastidan ana shu yerga tez tibbiy yordam mashinasi kelib, yo'ldan o'tay olmay orqaga qaytib ketgan. Tiriklar qolib, o'liklarning ham muammosi bor bu yerda deyapti aholi vakillari. Chiqardiki 1 kilometr bir bola kirtdik, planı kirtdik dedi, yok oldu şu buna, hiç kimse sakın yok. Pastdarg'om tumanining madaniy yurish mahallasiga yurib borish uchun ikkita yo'l bor. Ularning biri tuproq bo'lsa, ikkinchisi ta'mir talab va yomg'ir yog'ganda ko'priga yo'lib ketadigan ko'cha. Ertaga bu yomg'ir yog'sa, kulmak bo'ladi, yana ikki tomonga ko'prik yo'q bo'lib ketadi. Men o'zim 2 marta telefon qildim nimaga? Skorga. Kelib mashinada o'ta olmasa qaytib ketdi. Bir kishining uyi ana qishloqda yonib tamam bo'ldi. Pajarını kel olmadı. 3-4 matta partalga bardık, uyarga bardık, berge bardık. Ozgani yordamdi bana keçeden beri 2 günde arasında tırpağımını köpü berişti. 10'ga yakın muammolar içinde yaşayotgan aholining yana bir dardı, mahalladagi 30. maktabda içimlik suyunun 5 metr çukurlikten alınışı. Vodoprovod suyu var yoğa 450 500 metr. Bu olarga küçükken ama kattama bakalışkaga içkardan içimlik suyu yoramız, kaynatılgan. Onu içsin mi bu olar? Her zaman ki kolunu yusun mu? Sportka kızıkışımız cüdeyim katta, lakin sport zalimiz yok. Sınıf olarak savuk. Aslında 90 oranlı tor ve küçük sınıf xonalarda 172 nafar okuvchi kunning 2 qismida tahsil olishadi. Informatika xonasidagi kompyuterlar ise chang bosib yotibdi. Bu kompyuterlar kelganiga 3 yil bo'ldi. 3 yilda ichiga bironta bola o'tirib kompyuter sohasidan kallasiga hech narsa yo'q. Mana shu uyni faqat eshik ochilganda ko'riladi. Xonadagi kompyuterlar ishlashi uchun albatta elektr kerak, ammo hozirgi vaqtda ham maktabda elektr yo'q. Stolbolar yonib ketgan. Xalqni o'zi pul yig'ib, stolbolar 2-3 ta stolbolarning ustiga kiygizib, ularni o'zimiz qildik. Simlar chirib qolgan. 2017 yildan beri bu stolbolar uchun yuguramiz. 2017 yildan beri bizlarda aldab kelyapti. 15 ta stol bo'lib qo'yibmiz. Hatto o'sha o'zbek 15 ta stolbolani ham qo'yib bergan yo'q. Agar buni ulamasak, ikki qishlog'imiz svetsiz. Oqova gaz uzib qo'yilgan mahallaga suyultirilgan gaz balonlari ham o'z vaqtida yetib kelmayotganligini aytayapti Otaxon. 10 yildan beri gaz yo'q, bu yerda hech qanday gaz kelmaydi. Mana gaz bilan nimalar gerplar bu yerda bor, bu yerda bitta tashlandi bo'lib yotibdi. Hech kim qaramaydi. Undaykin bizga balonni gaz olib keladigan bo'ldi bular. Balonni gaz olib kelyapti hozir 3 oyda bir marta keladi. Ko'chada olay desa qimmat. Xaroba holatda turgan mana bu bino esa o'z vaqtida qishloq vrachlik punkti bo'lgan. Punktimiz yopilib ketganiga ancha yillar bo'lib ketdi-da. Mana chaqaloqlar bor, prilivkaga chaqiradi. 8 kilometr joyga borish kerak. Havoni issig'i bor, qishda sovug'i bor. Qarilar ham bora olmaydi yog'larga. Mana shu ko'prik buzilgan vaqtda skori chaqiryapmiz. Yetib kela olmayapti skorilar. Ha mana bitta yoshgina kelinchak ham o'lib ketdi. Hatto bu tiriklarni muammosini muammo deysiz-da, mana o'liklarimizda ham muammosi bor, mana qabrda yotibdi. Men o'zim mana shu yerda yerim bor. Mol ham kiradi, qo'y ham kiradi, eshak ham kiradi, mana har tarafi ochiq. Odamlarni xalqni kuchi bilan atrofdan tunika qildik, atrofdan qildik, mana bu yerdan bir xona qildik. Ko'p joyda qabristonlarga aylantirib reshetka qilib beryapti. İltimos qilardikki, shu ozgina vijdonlari bo'lsa, mana shu atrofni ozgina bo'lsa ham bir tarafini mol kirmaydigan qilib bir panjara qilib bersa juda ham yaxshi bo'lardi. Imkon qadar masalalarning barchasi bo'yicha mutasaddilardan izoh olishga harakat qildik. Xudo xolasa, mana bugundan boshlab bel bog'lab kirishamiz. Bu masala hammasi imkoniyati bor masala. Qilamiz. Chunki bola yig'lamasa degan joydanda hamma masalani shug'ullanamiz. U nima emas, balandparvoz gapimiz. Yana aytayapman. Temir betonlar o'rnatishga kelganimizda paxta ekilganligi sababli texnikamiz kirilmadi. Paxtani payxon qilmasligi maqsadida paxta yig'im terimi tez kunlarda tamom bo'lgandan shu yerga olib kelingan barcha temir beton stonlar o'rnatilib, yangi havo liniyasida sifatli elektr energiyasini yetkazib beramiz. 30-chi oliy o'rta ta'lim maktabi 2020-yil, 2021 yillarga biz qo'shimcha binoga taklif berganmiz. 21-22 shu atrofda amalga oshiriladi. 1,5 km yo'lni greder qilib berdik. Qolgan qismini 2021-22 yillar davlat dasturiga kiritilgan. Ko'prik tuman obodonlash boshqarmasiga kirmaydi aka. Yillar davomida yig'ilib kelgan muammolar 10 ga yaqinlashibdi. Murojaatlarga javob xatlari esa 19 taga yetgan. Bular bartaraf etilmas ekan, soni yana oshaveradi. Abdunosir Hamidov, Mashraf Ulashov, Markaziy studiya, Pastdarg'om tumani. Joylardagi muammolarning mavjudligi, hattoki ba'zi joylarda aholi uchun doim ta'kidlayotganimiz minimal sharoitlarning yo'qligi
Bu nima bilan bog'liq? Bevosita kadrlar masalasi bilan bog'liq. Hududlarda faoliyat olib borayotgan kadrlarni qayer tayyorlaydi? Oliy ta'lim muassasalari tayyorlaydi. U yerda tarbiya qanday? Pulga baho olib yurishganmi shu paytgacha yoki ular rostdan ham o'qishganmi? Bu savolga ham har kim turlicha javob beradi.